Так, o'rtoqlar tuzummisizlar? Sizlar bilan вообще ancha bo'ldi ko'rishmaganimga. Davay bitta Bitcoin haqida gaplashaylik. Вообще bozor nima bo'lyapti o'zi? Bitcoin holati bo'yicha gapiradigan bo'lsam, davay birinchi общий gaplashamiz mana. Общий gaplashamiz. Mashinaga qarab turib, sizlar hisob-kitobinglarni olaverasizlar. Judayam soddalashtiramiz, sodda gaplashamiz. Shart emas. Elite indikator, yana nimadirlar, anu tam shartni tam bo'ladi-ku, urumchi ini qilib yuborish kerak emas, короче. Bizada holat tushunarli. Market strukturaga qaraymiz birinchi o'rinda. Nima bo'lyapti? Bu yoqda misol uchun mana uptrend bor edi, to'g'rimi? Tepaga chiqyapti, bitta pastga yurdi, bu yerda ozgina tepaga, bitta chuqur pastga bo'lyapti. Tepaga nima qilishimiz kerak? Keyingi bekatda xohlasa mana bunaqa narsani ko'rishimiz mumkin. Ya'ni ehtimol juda yuqori. Ya'ni market struktura bo'yicha bu yoqda buzilish bo'lgan, konkretniy o'zim ishlatadigan narsa bu market struktura, likvidatsiya, blok, Fibonacci. Mana shu narsalar juda ko'p narsani hal qilib qo'yadi. Mana shu narsani zo'r o'rgansanglar, bitta chartni ochganinglarda sizlarga po faktu bo'ladi. Что narx qayerga boradi, qayerga qaytadi, qayerdan reaksiya olishi mumkin-da. Shu narsani siz o'qiydigan bo'lib qolasiz. Bu yerda mana struktura bo'yicha biz shortmiz. Short, ya'ni pastga yuramiz degani. Главный high bu mana. Weekly time frame'ni umuman главный high bu. Siz nima qilasiz? Shuni Fiboni torting, все sizga aniq уже nima holatligi. Ya'ni bu yerda ko'rishimiz mumkin 0.5, 0.6 zona biza shortga, ya'ni pastga qarab ketadigan zona, degan supply zona hisoblanadi. Davnim-davno Telegram kanalga tashlaganman deyman. Mana shu zonamiz borligi, bu yerdan biza pastga yurishimiz ehtimoli juda yuqoriligi deb aytganman. Xo'p, nima bo'ldi? Mashaqqatchi keldi-u, endi nima qilamiz xo'p, deb aytishingiz mumkin. Biza bu yerda to'xtamaymiz. Ya'ni endi Bitcoin srazu tushmaydi pastga. Misol uchun men plan qilaman mana shu zonaga 55.000 ga. Anchadan beri gapirib kelaman. Nimaga? Struktura bo'yicha biza shortmiz-da va pastda likvidatsiya bor. Mana bu yerda likvid bor. Полностью buni tozalash kerak va kelyapti. Shundoq. Bitta nafas oldi tepaga. Bitta nafas olishi bu nima degani? Bitta nafas olishi bu chuqurroq yurib berishdan dalolat. Bozor kuchli yurmoqchimi, nafas oladi. Agar bitta tepaga nafas oldimi, biling, shortga qarab yuramiz, chuqurroq yuramiz. O'zi mana bu ko'tarilishdan bilsak bo'lardi-da o'zi. Mashaqqa kelgan paytda o'zidan 81.000 kimdir aytadi, ketdi, uchdi. Yo'q, qanaqasiga uchamiz, qanaqasiga ketamiz. Bu yerda pastda likvid bor. Struktura bo'yicha bizga confirmation beryapti, что biza pastga da. Mana shu zonada mana chiroyli tam bizada blok bor, mana shu kutib oladi bizani. Kirishi bilan chiroyli reaksiya olish ehtimoli judayam yuqori, prям judayam. Bu yerda tagida likvid bo'lishi mumkin, lekin swechani o'zi mana shu yerda qolishi kerak ehtimoli yuqori. Mana shu yoqqa kelgandan keyin bitta keyin holatiga qarab turib analiz qilishimiz mumkin. Qanaqa holati keladi, candle sticklar qanaqa yopiladi-da, mana shular ham muhim. Bu yerda likvidni oladi, chuqurroq kelib turib, xudo xolasa mana shu zonalarga kelib to'xtashimiz mumkin. Bu yerda endi hozir mana haftalikni ko'ramiz. Endi dayliga keladigan bo'lsak, mana daylyni ochamiz. Daylyni kichkina to'xtashlar bo'ladi. Bu mana bir kunlik time frame'da holatni ko'rishimiz mumkin. Mana olib tashlaymiz. Bu yoqda men ikkita blokni chizganman. Mana botty blok bor, birinchisi va ikkinchisi. Bu yerda ham o'ziga yarasha как бы средний blok, ya'ni reaksiya olishi mumkin. Ikkinchisi bu ehtimoli yuqori, ya'ni 70% dan reaksiya olish ehtimoli yuqori. 70% demoqchiman. Candlestick yopildi o'sha. Ko'rishimiz mumkin. Candlestick qanaqa yopildi? O'sha tam o'rtasiga kelib turib to'xtadi. Badani sal teparoq. Ya'ni bu nima degani? Bu yerda tam o'sha kuchi bor. Va sekin yana ozgina tepaga yurib berishi mumkin. Ya'ni mana shu yerdan o'zidan unaqa hozir mana shu yerdan mana bitta Fibonacci tortadigan bo'lsak, o'sha aniq bo'ladi. Bundoq kelib turib narx keyin bitta chuqurroq yurishi mumkin. Ya'ni qanaqa bo'ladi? Keladi, ozgina yurib turib, takoy bitta tepaga, bitta pastga chuqurroq kelib turib, mana shu blokimizga kelishi mumkin bo'ladi. Bu tip blokda likvidatsiya bor mana. Полностью bu yerda likvidni oladi, bu yerda likvidlarni oladi. Bilasizlar, men likvid haqida juda ko'p gapiraman. Likvidatsiya bu nima o'zi? Likvidatsiya bu pul. Bozordagi pullar. Retail trader, retailchi, fikrlaydigan treyderlar juda ko'p-da. Mana shunaqa qilib turib, tam qanaqadir уровень chizib turib, trendiy liniya chizib turib, misol uchun, bozorga kiradi-da. Bu yerda tabiiyki tam stoplar yig'iladi, odamlar limiti yig'iladi shuni hisobiga, juda ham ko'payib ketib qoladi.
pullar va buni market maker biladi. Qayerda stop joylashgan va o'shanga qarab turib bozor harakatlanadi. Likvidatsiyani bilmasangiz, ming bor uzr, bozorni yaxshi tushunmaysiz. Likvidni yaxshi tushunishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni yechilmagan likvidatsiyani farqlay bilishingiz kerak. Va struktura, market strukturani bilishingiz juda ham muhim bu ham. Ya'ni market struktura, likvidatsiya, bloklar bular bir-biriga bog'liq narsalar-da. Buni yaxshi tushunishingiz kerak. Agar bittasini sal noto'g'ri tushundingizmi, ketma-ket ani buziladi-da. Tushunasizmi? Ani как бы dominatsiyani bilasizmi? Как бы ani o'yin bor-ku-da. Bundoq qo'yib chiqasiz. Bittasini tushirsangiz qolgani tushib ketadi-ku. Xuddi shunaqa narsa-da. Bir-biriga bog'liq tarafi bor. Shuni hisobiga yaxshi tushunishinglar kerak. Umumiy xuddi shu, umumiy gapirishadigan bo'lsak, biza 55 mingdan kutyapman shaxsan o'zim va keladimi? Keladi, ehtimoli judayam yuqori. O'shanga qarab hisob-kitobinglarni qilaveringlar demoqchiman. Ogohlantirib qo'yishim kerak, aytishim kerak bu narsani sizlarga. O'rta muddatli, qisqa muddatli savdolar qilib tursa bo'ladi. Mana daily time frame'da shunaqa bloklar kelsa, siz srazu low time frame kirasiz. Low time frame'da struktura buzildimi, bo'ldi. Kiring bozorga, hisobingizni qiling, 3-4%, 5-6% ishlang, bo'ldi. Ko'p ushlab o'tirmang. 50% pump bo'ladi, keyin sotaman qilmang. Чистый там risk reward 1 ga 3 bo'lsin, bo'ldi. Ishlang, olib chiqib keting, bo'ldi. Stop loss как штык bo'lsin. Stop loss take profit bo'lishi kerak. Aniq qoida bo'lishi kerak ekan. Imенно siz nimaga kiryapsiz? Kamida 3 ta 4 ta sabab bo'lishi kerak. Nimaga kiryapman? Risk rewardim qancha bo'lyapti-da va qancha depoziz bilan ko'raman, bu narsa aniq bo'lishi kerak sizda. Bu narsa haqida o'zi to'liq video darslik qilsa ancha foydali bo'ladi. Xullas shunaqa gaplar. O'ylayman foydali bo'ldi. Videoga like bosinglar, podpiska qilinglar va Telegram kanalimga podpiska qilib qo'ysanglar, shu yerda ham holatlari bo'yicha informatsiya berib turaman. O'ylayman foydasi tegadi. Sog' bo'linglar.